xiva sayyohlik shahri bu ko'hna qalaning betakror <laughs> asori atiqalari xorijlik turistlarni ham befarq qoldirmayapti keyingi yillarda yurtimizda ichki turizmni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor tufayli o'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturi asosida yurtimizning barcha joylaridan shaharga kelayotgan sayohatchilar soni ortmoqda ayni istiqlolning 31 bir yilligi birinchi sentyabr mustaqillik kuni munosabati bilan mamlakatimizda 4 kunlik rasmiy uzaytirilgan dam olish kunlarida xivaga kelayotgan sayyohlar soni yana ham ortgan ko'rib turganimizdek mana to'rt kunlik bayram kunlarida aynan istiqlolning 31 bir yilligini keng tantana qilayotgan kunlarimizda yurtdoshlarimiz va xorijiy mehmonlar guruh guruh bo'lib o'z jamoalari bilan kelayotganlar bor oilasi bilan nevaralari farzandlari bilan mana shu shaharni tomosha qilishga kelayotganlar ko'pchilik xo'sh bular mana shu to'rt kunlik dam olish kunlaridagi davlatimiz tomonidan berilgan imtiyozlardan qanday foydalanyaptilar xivaga keladigan har qanday sayyoh uning mana bunday bir birdan go'zal madrasa madrasayu masjidlari, minoralari oldida qoyil qolishi ajab emas biz suhbatimizni xiva Ichonqala davlat muzey qo'riqxonasi direktori Shokir aka madaminov bilan davom ettiramiz shokir aka mehmonlarni qanaqa kutyapsizlar mana ayniqsa bayram arafasida juda ham ko'p sayyohlarni kelayotganini mana o'zimiz ham kuzatyapmiz Dar haqiqat mana xiva davlat muzey ichi qala qo'riqxonasiga mana sayyohlarni kelishi aytganingizdek shu bayram darosida juda bir oshib e, ketdi desak mubolag'a bo'lmaydi mana shu sayyohlarimizni o'z vaqtlarini mazmunli o'tkazish ularni e, mana shu ertaklar shahri atalmish ishon qala muzey qo'riqxonasida o'zlarini vaqtlarini mazmunli o'tkazish e, bo'yicha bir qancha dasturlarimizni ishlab chiqqanmiz gilam to'qish bo'yicha sopol yasash bo'yicha rasm chizish bo'yicha hunarmandlar bilan birgalikda mahorat darslari ularni o'zlarini shu mahorat darslarida de ishtirokini ta'minlab qolaversa har shanba yakshanba kunlari tungi xiva dasturini qilib kelyapmiz albatta endi sayyoh kelgandan keyin unga kerakli sharoitlarni yaratib berishimiz kerak bizni asosiy vazifamiz shundan iborat ichon qala davlat muzey qo'riqxonasida ellik sakkizta madaniy meros obyektlari bor bularni har bittasi o'zini tarixiga ega bayram arafasida mamlakatimizni barcha viloyatlaridan andijondan tortib to shu qoraqalpog'iston respublikasigacha bo'lgan barcha viloyatlarimizdan mana eldoshlarimiz kelib emin erkin bayramni nishonlab mana shu ishonqala muzey qo'rqxonasida shu asarlardan bahramand bo'lib o'zlarini ma'naviy boyligini oshirib mana tinch osuda damlarimizga shukrona aytmoqdalar mana biz e, yuqorida ko'plab ta'kidlayapmiz imtiyozlar haqida aynan mana shu bayram arafasida qanday mana e, shu e, turistlarga a'ni sayyohlarga imkoniyatlar bor prezidentimizni tegishli qarori bilan mana shu e, ikkinchi sentyabrdan mana shu sakkizinchi sentyabrgacha barcha e, mahalliy sayyohlarga ochiq eshiklar e, kuni e, ya'ni mana shu muzeylarimiz bepul xizmat qiladilar xizmat qiladi bir hafta davomida qolaversa har oyning birinchi yakshanbasi barchaga bepul muzeylarimiz xizmat qiladi doimiy ravishda mana shu seshanba juma kunlari voyaga e, yetmagan farzandlarimizga ham bepul qilib ko'rsatilgan prezidentimizning tegishli qarorlariga asosan ichki turizmni rivojlantirish maqsadida shu ichki turizm yo'nalishida sayohatga chiquvchi sayyohlar uchun bir qancha imkoniyatlar yaratilgan bo'lib jumladan shu birinchi sentyabrdan boshlab shu mahalliy sayyohlarimiz uchun o'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturi doirasida sayohatlarni tashkil qilish orqali ularni o'sha sayohat davomida qiladigan sarf xarajatlarini qaytarish tizimi ya'ni keshbek tizimi tatbiq etildi bu ə, tizim avvalo davlat soliq qo'mitasining mobil ilovasi soliq uz ilovasi orqali integratsiyalashgan bo'lib shu integratsiya orqali qilingan sarf xarajatlarni bemalol sayohat yakuni bilan mobil ilovaga kiritgan holda qaytarib olish imkoniyatini yaratib bergan endi bunda qanaqa qaytarib olinadi tizim hmm. qanday ishlaydi birinchi bo'lib o'sha avia qatnovlar e, hmm. temir yo'l avtobus qatnovlari keyin joylashtirish vositalariga hamda e, muzey va madaniy meros obyektlariga tashrif buyuruvchilar uchun joriy qilingan e, buni tartibi avia yo'nalish bo'yicha bilet xarid qiladigan bo'lsangiz o'n besh foiz chegirmasi bilan lekin yuz ellik ming so'mdan oshmagan holda temir yo'l yoki avtobus qatnovi bo'yicha foydalanadigan bo'lsangiz bu bunda ham o'n besh foiz lekin sakson ming so'mni oshmagan miqdorda qilib belgilangan joylashtirish vositalari ham xuddi shunaqa o'n besh foiz qilingan va bunda ham asosiy summa sakson ming so'mdan oshmagan miqdorda qilib belgilab berilgan muzeylarga keladigan bo'lsak muzeylarda ham ellik foizgacha chegirmalar şey joriy qilingan va bu e, o'sha muzeylarga tashrif buyuruvchilarni umumiy summasi yigirma ming so'mdan oshmagan miqdorda qilib belgilangan o'z navbatida har bir sayyoh shu sayohat yakuni bilan bemalol shu mobil ilova orqali xohlagan joyda xohlasa uyda xohlasa o'sha sayohat yakuni bilan shu mehmonxonadan chiqish paytida o'ziga mos joyda bemalol foydalangan holda o'sha soliq uz platformasi bilan mobil ilovasi bilan integratsiyalashgan ilova orqali qilingan xarajatlarini chekini kiritadi mobil ilova orqali va o'z navbatida o'sha yashash joyi boshqa so'ralgan ma'lumotlarni to'ldirish orqali bemalol sayohat yakunida o'ziga tegishli bo'lgan mablag'ni summani qaytarib olish imkoniyati mavjud o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining kasaba sayr turistik tashkiloti tomonidan turli korxona va tashkilotlar xodimlarini samarqand buxoro xivaga kelib ketishdagi barcha xarajatlar ta'minlanib madaniy hordiq olishlari uchun shart sharoitlar yaratilyapti mana xivaga guruh bo'lib kelayotgan sayyohlar ham juda ko'p ko'ryapmiz kuzatyapmiz biz hozir surxondaryolik mehmonlar davrasidamiz o'zingizni tanishtiring man g'ulomjon jo'raboyevman kollektivimiz bilan mana keldik sayohat qaysi jamoada ishlaysizlar faoliyat ko'rsatasizlar surxondaryo hududiga surxondaryo gazida ishlaymiz mana jamoa bilan kelganmiz viloyat bo'yicha kelganmiz bizga bu xivada taassurotlar juda o'zgacha bo'ldi bir yaxshi kayfiyatda bir yaxshi ruhiyatda aylandik rahmat hammalarga aynan qaysi mana shu yerdagi muzeylar yoqdi sizlarga bizga muzeylari ham xon saroylari ham hammasi yoqdi o'zgacha pahluvon mahmud maqbarasi yoqdi ancha taassurotlar o'zgacha bayramga dam olish uchun xivaga keldik bizar dam olish zo'r bo'ldi dam olishga hamma joyda xiva ichanqalani hamma maqbaralarini ko'rdik bu yilgi bayram manimcha sizning esingizda bir bir qolsa ajab emas zo'r bo'ldi bayramga dam oldik endi mana yoshlarning fikri qanaqa bunday sayohatlarga dam olish kunlarida bizlarga mana shunday sharoit yaratib jamoamiz bilan birgalikda sayohat uyushtirishni rejalashtirib berdi mana sayohat davomida tarixiy muzeylar chanqarlar va barcha joyni tomosha qilib chiqdik oldin xivada bo'lganmisiz yo'q birinchi marta bo'lishim bu yerda taassurotlar oldingizmi O'zingizga qanaqa bir motivatsiya oldingiz? Juda ham ajoyib shunaqangi tarixiy maqbaralarimiz borligidan xursandman necha asrdirki shuncha vaqtdan beri saqlanib kelinayotganiga uh, guvoh bo'ldik o'z ko'zimiz bilan ko'rdik ajdodlarimizni buyuk bo'lganligini qanaqangi bilimga ega bo'lganligini guvoh bo'ldik umuman uh, biz uchun bayram kunlari juda judayam maroqli kechmoqda va uh, imtiyozlardan uh, keng foydalanmoqdamiz uh, sayohatda barchasi bepul motivatsiya ham oldik kerakli bilim oshirdik umuman xafa emasmisiz mana shu to'rt kunlik bayram kunlarida uyda o'tirma mana shunday shaharga kelganingiza albatta xursandmiz dam oldik mazza qilib dam oldik a'lo kayfiyatdamiz men o'zimga niyat qilib qo'ydim oila a'zolarim bilan mana shu yerga yana boshqatdan oilaviy kelib bir sayohatlar qilib farzandlarimga ko'rsatishga olib kelib ziyorat bilan ko'zlari bilan ko'rishlariga niyat qildim albatta sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash juda ham muhim hisoblanadi buning uchun echon davlat muzey xo'riqxonasida xavfsiz turizm boshqarmasi ham joylashgan mana ko'rib turganimizdek ular ıı, yabdi, <gülüyor> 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 Viz... <gülüyor> mana shu yerda osoyishtalikni ta'minlashga harakat qilishyapti suhbatga tortamiz assalomu alaykum assalomu alaykum biz xizmat jarayonidasiz bilamiz qanaqa bo'lyapti mana 4 kun davomida sayyohlar oqimi juda ham ko'paydi xivaga albatta bugun ichonqala davlat muzey qo'riqxonasida ikkinchi sentyabrdan sakkizinchi sentyabrgacha ochiq eshiklar kuni tashkil qilingan bu hafta davomida bemalol mahalliy turistlarimiz bepul barcha muzeylarga kirib sayohatlar qilishlari mumkin va bundan tashqari mustaqilligimizning o'ttiz bir yilligi munosabati bilan berilgan ta'tir davomida ham ichon juda mahalliy va xorijiy sayyohlar bilan to'lib toshgan albatta ko'rib turganingizdek bu borada bizning xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi xodimlari ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida shu ichanqalarda tashkil qilingan patrullik yo'nalishlarida o'zlarining xizmatini olib bormoqdalar har qanday yuzaga keladigan mahalliy va xorijiy sayyohlar bilan bog'liq vaziyatlarda bizni boshqarmamiz xodimlari doimo ularga yo'nalishlar ko'rsatish ularga tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida doimo xizmat olib bormoqdamiz va mehmonlarimizni xavfsiz sayohat qilishida o'zimizni katta mm hissamizni zo'rmi va bugun sayyohlar bilan to'la mana shu shaharga kelgan sayyohlar o'zlariga katta taassurotlar bilan qaytayaptilar. Istiqbolning 31 yillik ayyomi kunlarida 4 kunlik dam olish kunlarini mana ko'ryapmiz yurtdoshlarimiz o'ziga xos xursandchilik va ajoyib taassurotlarga boy go'zal shaharda o'tkazishyapti